Alo. Inam, men Tailandga keldim. Yo'q, Jizzaxdan o'tgandan keyin emas, bu yer. Xullas, samolyotda kelayotgan. Ha, men haligi filni oldida turibman. Ha, fil nima edi deysizmi? U fil molni kattasi, boyag'isi ham oldida. Yo'q, haligi nafas olayotgan joyi. Ha, bo'pti, keyin telefon qilaman sizga. Nima? Tailandda borku, hamma joy mol boyayotgan joy yotibdi. Yam yashil o'tliq, it egasini tanimaydi. Qarang buni, tiramag'ami to'rtta bolani akib turib, kunlik berib, jemish qilib ketsam nima deyapman, bostirib, ikki tilichka. Xo'p, gaplashib qo'ying borg'amcha. Tailandga qaytib kelding deysizmi? Boyag'ilar bilan keldim, faqat yangi yilda jeymiz-ku. Yo'q, ey, ananas emas. Alivi emas. Ne chapkin har kuni jeymiz-ku. Ha, mandarin, tovuq. Shular bilan keldi. O, bo'pti, yana men chaqiryapman bolalar, cho'mil ekanmi? Yine, bu Tailandda bor-ku, shunday va.